Toshkent pediatriya tibbiyot instituti akademik litseyi binosiga kirsangiz, odatdagi balandparvoz shiorlar u chaqirqlarni uchratmaysiz. Chunki ularga joy yo'q. Foye devorlarini gir aylanasiga olib o'quvchilarning suratlari va diplomlari bezab turibdi. Litsey direktori professor Ortiqboy Eshonqulov shogirdlarining yutuqlari haqida so'zlar ekan, o'zi ham yoshlardek zavq va shafqqa to'lib ketadi. Mart o'g'lanini 2 marta o'g'lanimni oldim. Bolam. Qachon oldi? Bu yil, shu yil. Zulfiya mukofotini oldi shu yil. Qancha davlat? Amerikaning bayrog'i, mana O'zbekiston bayrog'i. Sadoning uchun qo'lidan 6 medal oldi. Demak, fan olimpiadasidan bayroq ko'tariladi, ko'rasizmi? Chiqadi-da, O'zbekiston deydi. Shunday chiqadi, bayroq ko'taradi. O'zbekiston deydi, oltin deydi. Ko'zidan yosh chiqib ketadi. Mana o'zining ilmi va salohiyati bilan ustozning ko'zida bu yilgi sevinch yoshlariga sabab bo'lgan qahramonlarimiz. Yil biologiya va kimyo fanlaridan o'tkazilgan xalqaro olimpiadalarda o'zbekistonlik o'quvchilar bitta oltin, to'rtta kumush va bitta bronza medalini qo'lga kiritishdi. Mustaqillik bayrami arafasida bo'lib o'tgan marosimda g'oliblar va ularning o'qituvchilari pul mukofotlari bilan taqdirlandi. E'tibor qilingki, 6 nafar sovrindorning 3 nafari Toshkent pediatriya tibbiyot instituti akademik litseyi o'quvchilaridir. Mana bu yil juda katta yangilik bo'ldi. Shu xalqaro olimpiadalarda g'oliblikni qo'lga kiritganlar munosib ravishda moddiy rag'batlantirildi. O'qituvchilari ham. Shu paytgacha vaziyat qanaqa edi? Aeroportda kutib olmasdi hech kim. Hokimiyat ham e'tibor bermasdi. Mana bulturdan prezidentimiz qarori chiqqandan keyin 2 o'quvchim 66 million 900 ming, 3 o'quvchim 44 million 900 ming pul oldi. Ya'ni 2 o'qituvchim 55 million 750 ming dollar. 3 o'qituvchim 33 million 600 mingga ega bo'ldi. Ko'rdingizmi? Yarim milliard pulni bizning litseyimiz mukofotga sabab bo'ldi. Shu yil endi qiziqib, yana qiziqib mana oltin medal ham oldi. Ta'lim tizimida birinchi biologiyadan oldin olib, o'quvchim 111 millionga ega bo'ldi. Nazariya qismida 9 ta masala berildi. Ancha katta hajmga ega bo'lgan masalalar. 5 soat berildi. Men o'ylaymanki, bizga sal vaqt yetishmadi deb o'ylayman, chunki asosan masalalar o'zi hajmi juda katta edi. Agar vaqt yetarli bo'lganda natija bundan ham yaxshiroq bo'larmidi? Agar vaqt ozgina ko'proq bo'lganda, men albatta 6 medal olardim, chunki o'zi 6 medalgacha atigi 1 ball yetmadi. Birinchi marta xalqaro musobaqalarda qachon qatnashgandingiz? Birinchi marta 2019-yilda Vengriyaning Siget shahrida bo'lib o'tgan 30-chi xalqaro biologiya olimpiadasida qatnashganman. Bunda bronza medalini sohibi bo'lganman va undan katta tajriba orttirdim. Va shu tajribalar bugungi yutug'imga poydevor bo'ldi. Bu yilgi olimpiada 31-chi xalqaro biologiya olimpiadasi Yaponiyaning Nagasaki shahrida o'tkazilishi kerak edi, lekin pandemiya tufayli onlayn tarzda bo'lib o'tdi. Lekin onlayn tarzda bo'lsa ham u yerdagi savollarni sifati, qiyinchiligi o'zgarmadi. Faqat laboratoriya mashg'ulotlarida jihoz talab qilinmaydigan laboratoriya topshiriqlarini bajardik. Bu yil xalqaro kimyo mentilev olimpiadasida 27 ta davlat ishtirok etdi va shu olimpiadada bronza medalni qo'lga kiritdim. Va 52-chi Butunjahon kimyo olimpiadasida 60 davlat qatnashdi. 235 nafar o'quvchi orasida men kumush medalini oldim. Kelajakda taqdirimni kimyo fani bilan bog'lash niyatim bor va shuning uchun hozirgi paytda bakalavriatni kimyo sohasida o'qiyman. Kelajakda ko'proq laboratoriyada ishlab, yangi kashfiyotlarni qilish niyatim bor.
instituti akademik litseyida deyarli hamma o'quvchilar iqtidorli. Hammasi iqtidorli deyarli. Lekin ularning orasida nihoyat iqtidorlilari bor. Endi mana shunday o'quvchilar bilan ishlash ham zavqli, ham murakkab bo'lsa kerak. Albatta, har bir ishni o'zini oson va yengil, qiyin tomonlari bo'lganda, bu o'quvchilar bilan ishlashni juda ham maroqli tomoni, bular fanga juda ham qiziqishi ko'p bildirishadi. Bular bilan faqat ishlash kerak. Pedagog sifatida xususan bizga maroq beradigan tomoni bu bolalarni bilimga to'ymasligi. Ya'ni vaqt tugagandan keyin, dars tugagandan keyin ham, qo'shimcha soatlarda ham, darsdan tashqari to'garak mashg'ulotlarimizda ham, olimpiadalarga tayyorlanish jarayonlarida ham o'g'illarimiz va qizlarimiz, yigit va qizlarimiz o'zlarini bilimga chanqoq ekanligini namoyon qilishadi. Degan 5 ta fan doirasidagi xalqaro olimpiadalarga mazkur bizning departament O'zbekiston yoshlarini qatnashishini ta'minlaydi. Ular bilan saralash bosqichlarini o'tkazadi hamda demak saralash natijalariga ko'ra O'zbekiston terma jamoasini shakllantirib, ular bilan bevosita tayyorgarlik jarayonlarini ko'rish vazifalari belgilangan. Bu demak 5 ta fan bu matematika, fizika, kimyo, biologiya va informatika fanlari hisoblanadi. Mazkur fanlar kesimidagi olimpiadalar dunyo bo'yicha eng e'tirof etiladigan nufuzli xalqaro olimpiadalar hisoblanadi. Aynan shu fanlar yuqorida sanab o'tgan 5 ta fanimiz ahamiyat bersangiz, umuman davlatning taraqqiyotida ham, ilm-fanning taraqqiyotida ham, jamiyatning taraqqiyotida ham juda bir o'rni bo'lakcha. Litsey o'quvchilari ilk bor bundan 12 yil oldin xalqaro olimpiadada ishtirok etishgan. O'shandan beri biron yil yo'qki, medal yoki diplom qo'lga kiritilmagan bo'lsa. 2008-yilda birinchi marta qatnashganimizda bitta oltin, bitta kumush medalga sotib bordik. Shundan keyin har yili qatnashib O'zbekiston bayrog'ini jahonda tanitib kelyapmiz. Mana bu yil O'zbekiston ta'lim tizimi tarixida biologiya fanidan birinchi oltin oldik. Jami bizning akademik litseyning yiqqan medallari shu kungacha 2008-dan boshlab 20-yilgacha 12 yil ichida 72 ta medalga sazovor bo'ldik. Shundan 11 ta oltin medal, 20 ta kumush medal, 41 ta bronza medalga sazovor bo'ldik. Shu o'rinda bir masalaga alohida e'tibor qaratish lozim. Har bir fan bo'yicha respublikada tanilgan, o'ziga xos yetakchi hisoblangan ta'lim muassasasi mavjud. Masalan, matematika bo'yicha Qorakol xalqaro matematika maktabi, kimyo biologiya bo'yicha esa mana shu biz suratga olayotgan Toshkent pediatriya tibbiyot instituti akademik litseyi. Lekin boshqa maktab litseylarida tahsil olayotgan o'quvchilar uchun ham hamma eshiklar ochiq. Yangi tashkil etilgan departamentning vazifalaridan biri ham shu, ya'ni iqtidorli o'quvchilar bazasini yaratish va barcha hududlardagi salohiyatli o'g'il-qizlarga tayangan holda o'ziga xos raqobat muhitini tashkil etish. Departamenti faoliyatida demak butun O'zbekiston yoshlari qamrab olinadi. Ya'ni akademik litsey, prezident maktablari, xalq ta'limi tizimidagi demak barcha maktablar, asoslashgan maktablar hammasi demak mazkur bizning olimpiadalarimizda ishtirok etish huquqiga ega. Mazkur departamentni faoliyatidan yana bir ayrim o'zgarishlarni aytib o'tadigan bo'lsak, bu 2019-yildan boshlab demak mana shu mazkur departament
iş faaliyet başlangıcından keyin ilk marta Özbekistan Respublikası'da online olimpiyadalar tashkil qilindi. İqtidorli o'quvchilarni zaxirasini shakllantirish uchun alohida tizim tashkil qilindi. Ya'ni bizning axborot tizimimiz mavjud olimpiada.uz portali orqali. Bu demak bu tizim online olimpiadalar tashkil etish va iqtidorli o'quvchilar zaxirasini shakllantirish tizimi hisoblanadi va bunga ko'ra biz doimiy olimpiadalar o'tkazamiz. O'zbekiston hududidagi demak eng asosiy maktab, tuman, viloyat va respublika olimpiadalarini bosqichma-bosqich o'tkazganimizda u yerdagi g'oliblarni elektron shaklda bazasini shakllantiramiz va ular bilan har doim ularni bazasidan kelib chiqib mana xalqaro olimpiadalarda terma jamoani shakllantirishda bevosita mana shu o'quvchilar orasidan iqtidorlilarni saralab olish olimpiadalarini joriy qilish mexanizmini tashkil qilganmiz. Bu yilgi taqdirlash marosimida sovrindorlarning o'qituvchilariga ham munosib e'tibor qaratildi. Shogirdining egallagan o'rniga qarab ustozlarga 34 million so'mdan 100 million so'mgacha pul mukofoti berildi. Bizning asosiy maqsadimiz o'quvchilarni akademik litsey bo'lgani uchun institutni qoshida bo'lgandagi mana shu institutga to'liq o'z kuchi bilan kira oladigan bo'lish kerak. Birinchi maqsad, ikkinchi maqsad bu fanni chuqurlashtirib o'tgandan keyin O'zbekistonda ilmda jahon arenasida ham ularni namoyon qilish kerak. Shuning uchun o'qituvchilar faqat dars berishgina emas, ilmiy ishlar bilan ham shug'ullanadi. Mana hozir ximiya kafedramizda hamma domlalarimiz fan nomzodi, fan doktori. Biologiyada ham xuddi shunaqa domlalarimiz yarmi ham ilm qiladi, ham dars beradi. Mana shu litsey o'quvchilarining oliy o'quv yurtlariga kirish foizi qanchani tashkil etyapti? Oliy o'quv yurtiga kirishi oxirgi 3 yilning o'zida olib qarasak 92% egalladi. Mana shu yil, mana o'tgan yil bo'ladi-da endi 465 o'quvchidan 441 bola institutga kirdi. Qarangda, bu 94% egallaydi. Ba'zan orzu deganda amalga oshish, oshmasligi mafhum tushunchani tasavvur qilamiz. Lekin bu dargohda unday emas. Aniq fanlar aniq orzularni shakllantiradi. Bugungi kunda biologiya fanini oldida turgan eng dolzarb masalalar nimalardan iborat? Birinchi navbatda genetik mutatsiyalar tufayli kelib chiqadigan yangi kasalliklarni davolash usullari yangi, ya'ni ko'p yangi texnologiyalar orqali shu genetik kasalliklarni oldindan ayta olish va davolash katta masala turibdi. Odam irsiyatini aniqlash, boshqa barcha tirik organizmdan kelib chiqishini aniqlash bu ham biologiyaning dolzarb mavzulardan biri hisoblanadi. Aholi soni oshishi bilan ularga oziq-ovqat yetishtirib berish uchun yangi o'simliklarning navlari va hayvon zotlarini ishlab chiqarish uchun seleksiya sohalarini rivojlantirish bular ham shu biologiyaning oldida turgan maqsadlardan birisi. Jahon kimyogarlari yangi molekulalar, yangi moddalar kashf etish bilan band. Bu kashfiyotlarning faqatgina bir kichik qismi. Siz ham o'zingiz oldingizga aniq bir maqsad qo'yganmisiz? Aynan mana shu yo'nalishda bir ixtiro qilaman, kashfiyotlar yarataman deb. Har xil dorilar, kasalliklarni yenguvchi moddalarni kashf qilmoqchiman. Shuni o'zimga maqsad qilib qo'ydim. 2016-yili kimyo fandan Nobel mukofotini 3 kishi oldi. Ular molekulyar motorlar sintez qilish va ularni keyin tadbiq qilish uchun Nobel mukofotini oldi. Bu bizga ko'rsatadiki, masalan, biz o'sha oddiy molekulyar darajada juda katta ilmga ega bo'lsak ham, hali juda ko'p narsani biz kashf qilishimiz kerak. Fizik kimyo yo'nalishida, molekulyar biologiya yo'nalishida ishlar qilmoqchiman va bu ishlar orqali o'z yurtimga foyda keltirib, xohlasa Nobel mukofoti sovrindoriga aylanmoqchiman. G'oliblarga yarashadigan orzular. Qahramonlarimiz bu yil litseyni tamomlashdi. Endi oliy dargohlarda tahsilni davom ettirishadi. Sovrindorlarni yetishtirishda fidoiy ustozlarga tayanadigan davlat tizimi esa yangi-yangi g'oliblar nomini kashf etaveradi. Baxmal tumani Mullabuloq qishlog'ida tug'ilib o'sgan va Jizzax davlat pedagogika instituti akademik litseyda tahsil olib kelayotgan Sardor Tojiboyev ham
bugun o'z intilishi bilan ulkan marralarni zabt etmoqda. Xususan Yaponiya davlati tomonidan tashkil etilgan xalqaro biologiya olimpiadasida muvaffaqiyatli ishtirok etib, kumush medal sohibi bo'ldi. 6-sinfligimdanoq biologiya fanidan olimpiadalarga chiqishni boshlaganman. 6-7-8 sinflarda viloyat bosqichida faxr o'rni olganman va nihoyat 9-sinfda innovatsion olimpiada bo'lib o'tdi. Bunda respublika bosqichida faxrli 3-chi o'rinni egalladim va Jizzax davlat pedagogika instituti akademik litseyiga qabul qilindim. Tojiboyevlar xonadonida ilm olishga alohida e'tibor qaratiladi. Sardor doimo yaqinlari bilan suhbatlashar ekan, ota-onasining chin dildan qilgan nasihatlariga quloq tutadi. Albatta, bu sa'y harakatlar, farzand tarbiyasi borasidagi g'amxo'rliklar o'z mevasini bermay qolmaydi. Har bir ota-ona uchun katta baxt farzandlarining yutug'ini ko'rish. Bizga mana shunday baxt nasib qildi. Farzandim mana shunday xalqaro olimpiadada kumush medal sohibi bo'ldi. Bu xabarni eshitganimizdan bizdan baxtli odam yo'q edi. Mana shunday xursandchilik barcha ota-onalarga nasib qilsin. Qahramonimizning ta'kidlashicha, o'quvchidagi iqtidori va o'qituvchining chin dildan bergan ta'lim-tarbiyasi uyg'unlashsa, eng yuksak cho'qqilarni ham zabt etish mumkin. Kasbiga chin qalbdan mehr qo'ygan, o'z bilimini shogirdlarga ulashishdan charchamaydigan Bozor Murod Abduvohidov bor ilmini va tajribasini shogirdi bilan baham ko'rdi. Shogirdim Tojiboyev Sardorni alohida bir iste'dodi va qobiliyati borligini sezganmiz va buni ilg'igan chog'imizdan uni alohida tayyorgarlik bilan shug'ullanib bordik. Masalalar va kerak bo'lsa xorij tajribasiga asoslangan darsliklar bilan tarjima qilib ularni alohida shug'ullanib bordik. Albatta, bu yutuq, bilasizmi, bu yutuqni ko'rsatishni o'zi bo'lmadi. Bu kuchli mehnat va to'g'ri tanlangan strategik yo'lning natijasi deb bilaman. Taqdirlash marosimida ham juda ko'p ta'kidlandi. Taqdirlanayotgan o'qituvchilarni ichida eng yoshi o'zim ekanman. 26 ga kirdim. O'ylaymanki, mana bu umrimiz mobaynida bundanda yuksak natijalarni nasib bo'lsa, ketma-ket keyingi faoliyatimiz davomida oltin medalini qo'lga kiritib, respublikamizni bayrog'ini baland ko'tarib xalqimizni xursand qilib tabriklab mana shunday natijalarni qo'lga kiritish niyatimiz bor. Shuni ham alohida ta'kidlash kerakki, Jizzax davlat pedagogika instituti akademik litseyi o'zining iqtidorli, turli yo'nalishlardagi iste'dodli o'quvchilari bilan alohida ajralib turadi. Ushbu ta'lim maskanida bir qancha xalqaro olimpiadalar g'oliblari tahsil olib kelishadi. Ularning erishib kelayotgan yutuqlari o'qituvchilarga g'urur va iftixor baxsh etadi. 8-9 fevral kunlari Rossiya Federatsiyasining Niya Umifi nomli universiteti tashkil qilingan Rosatom degan xalqaro olimpiada bo'ldi. U 9 mamlakat o'rtasida, 9 Osiyo mamlakatlari o'rtasida 200 dan oshiq o'quvchilar o'rtasida o'tkazildi. Shu olimpiadada qatnashib, yaxshi natijalar ko'rsatib, o'sha universitetga grantni qo'lga kiritdim. Mana shu yilgi o'quv yilida Jizzax davlat pedagogika instituti akademik litseyi 5 xalqaro fan olimpiadasi, 4 respublika fan olimpiadasida o'rinlarni qo'lga kiritdi. Jamoamiz bilan xursandmiz. Biz kelajakda mana shunday O'zbekistonimizga medallar shodasini, oltin medallar shodasini taqdim qilishga biz kelishib oldik. Mana shunday yutuqlarning sababchisi bo'lgan ustoz pedagoglar mehnatini qancha e'tirof etsak arziydi. Biz Sardor Tojiboyevga bundanda ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Intiluvchan va iste'dodli, yurtimiz bayrog'ini yuksaklarga ko'taradigan yoshlarimiz safi bundanda kengayaversin deymiz.